NL mahsulotlari man agar shuncha yildan beri ichmasdim, haqida super effektga ega bo'lmasa, chunki eng birinchi bizga yordam beradigan БАД, man tan olganim, o'zimda результат ini 6 yildan beri sinab borayotganim, sog'lig'imda, даже sportga bormayotgan holatimda qomatimni ushlab turayotganim bu NLda. Mingta odam ya'ni figura operatsiyasini qilishi mumkin, lekin hamma semirishi mumkin, osilishi mumkin, terini tarangligi, sochlar o'sishi, baribir ham yosh holatni ushlab turish bu ichki organizm go'zalligiga bog'liq. Ichki organizmga albatta NL eng katta yordamchi. Man sizlarga bekordan bekor tavsiya qilmayapman. Mana man mana bunaqasini oldim, удобный variantdagi kokteyllari уже ozgina qoldi bundan. Kuniga bir marta xohlasam buni tayyorlab ichaman, xohlasam uyda paytimda mana bunaqasini, фисташковый, judayam.